Bu voqiyani bir tanishim aytib bergandi. Rossiyaga yangi borgan vaqtlarim edi. Kechki smenada ishlardim. Ertalab ishdan chiqib dam olish uchun kvartiraga ketayotgandim. Bilasiz, ruslar odatda ozmoz bo'lsa ham, ichib yurishga odatlangan. Bekatda tursam bittasi kelib, asabimni buzib ketdi. Kayfiyatim yo'qroq edi. Oldimga bir qari kampir kelib, "Mana bu avtobus falon yergacha boradimi?" deb so'radi. Bu ham shularni bittasida dedim-da, "Ha" deb qo'ya qoldim. Aslida u avtobusni qayerga borishini bilmasdim. Birozdan so'ng o'zim ham avtobusga chiqib kvartiramga ketdim. Lekin 10-15 daqiqalar o'tyapti hamki, bekatim ko'rinmasdi. Hayron bo'lib indamay ketaverdim. Qattiq charchabman shekilli, uxlab qolibman. Bir payt ko'zimni ochsam, o'rmon oralab ketayotgan ekanmiz. Shoshib yonimdagi odamdan, "Nechanchi avtobus edi bu?" deb so'radim. "4-chi," dedi u. "Falon yerga boradimi?" "Yo'q," deb javob berdi u. Avtobusdan tushib qoldim. Qayerga kelib qolganimni bilmasdim. Yo'lning narigi tarafiga o'tib, orqaga qaytdim. Shaharga kirib borganda shofyordan so'radim. Tayinli javob ola olmadim. U paytlarda qo'limda telefonim ham yo'q edi. Hech kim yo'l ko'rsatmadi. Yangi kelganim uchun qayerdaman? Manzilimga qanday borishni bilmasdim. O'sha kuni kechgacha qiynalib, sarson bo'ldim. Kechki payt ish boshlanadigan vaqtimda zo'rg'a ishxonamni topib yetib keldim. Hech esimdan chiqmaydi. Keyinroq bilsam, o'sha kuni shoshilib trolleybusga chiqaman deb yo'nalish raqamini adashtirib, avtobusga chiqib olgan ekanman. Bu voqea bir umr menga dars bo'ldi. Qariyaga e'tiborsizlik qilib, "Ha" deb qo'ya qolganim uchun dinsiz bir ayol bo'lsa ham, Alloh meni bir kun umrimni tentirash bilan o'tkazdirib, jazo bergandi. Qaytib unday qilmadim. O'sha kundan boshlab bilsam to'g'ri yo'l ko'rsatadigan, bilmasam to'g'risini aytib bilmayman deydigan bo'ldim. Birovga aziyat yetadigan ish qilishdan qo'rqib qoldim. Boshqalarga doim to'g'ri yo'l ko'rsating. Shundagina yo'lingiz to'g'ri bo'lar ekan.